Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz va bugungi 19-chi, yo'q, 20-chi video darsligimizga o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0-dan video darsliklar to'plamining 20-chi qismiga xush kelibsiz. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta subscribe tugmasini bosishni unutmayın. Çünkü tillarni o'rganadigan eng yaxshi kanal albatta The Muallima kanali. Judayam kamtarman. Video so'ngida esa, agar video darslik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmayın. Men esa darsimizni boshladim. Demak azizlar, bugungi darsimizda ham ko'rib turganingizdek biz fe'llar mavzusini davom ettiramiz. Demak, e'tibor qiling. Verbs, fe'llar. Biz o'tgan darslarimizda uni boshqa turlarga, boshqa guruhlarga bo'lib o'rgangan edik. Bugungi darsimizda esa aynan action va state fe'llarga bo'lib o'rganamiz. Xo'sh, action nima degani? State nima degani? Videoni oxirigacha ko'rsangiz, bularni barchasini bilib olasiz. Demak azizlar, action bu harakat fe'llari. State esa holat fe'llari. Demak, ingliz tilidagi fe'llarni o'rganishning yana bir guruhi, yana bir usuli bu ularni action va state fe'llarga, guruhlarga bo'lib o'rganish ekan. Demak, harakat fe'llari, ya'ni action verbs deganda biz barcha tanamiz bilan, tana a'zolarimiz bilan qiladigan harakatlarni nazarda tutar ekanmiz. Misol uchun read o'qimoq, run yugurmoq, come kelmoq, sleep uxlamoq, drink ichmoq, do qilmoq, bajarmoq. E'tibor bersangiz, barcha bu fe'llar qandaydir harakatga ega. Ya'ni tana a'zolarimiz bilan qandaydir harakatni albatta amalga oshiryapmiz. Hattoki sleep, ya'ni uxlamoq fe'lida ham qimirlamasak ham, ya'ni mana shu tanamiz qimirlamayotganini, uxlaganimizni bildiryapti. Demak, barcha mana shu fe'llar harakat fe'llari deb nomlanar ekan. Esingizda qoldi? Demak, tana a'zolarimiz bilan bajaradigan har qanday harakat bu harakat fe'llari deb atalar ekan. Aksincha, qalb yoki ongda, miyada bajariladigan fe'llar esa, tushunganingizdek, holat fe'llari deb atalar ekan. Lekin azizlar, ularni yana bir guruhlarga bo'lib o'rganganimiz yaxshi. Ya'ni mana shu state verbs, holat fe'llari ichida yana uni guruhchalarga bo'lganimiz ma'qul. Misol uchun e'tibor bering. Feelings or emotions, ya'ni his-tuyg'ular, emotsiyalarda bularga like, love, hate, ya'ni qalbda bajariladigan ish harakatlarini kirg'azishimiz mumkin. Senses, ya'ni senses deganda bu o'sha bizning tuyg'ularimiz, to'g'rimi? Ya'ni tuyg'ularimiz deganda mana bu hear, eshitish. No, wait. Tuyg'ularimiz deyilmaydi. Senses. Senses. What does it mean, senses? Senses. Oy. Sezgilarimiz. Let's say sezgilarimiz. Okay. Senses, yani şu sezish qobiliyatlarimiz. Yani hear, eshitmoq, smell, hidlamoq, ya'ni hidni sezmoq, see, ko'rmoq, feel, his qilmoq, sound, eshitilmoq, ya'ni masalan, uni ovozidan o'sha qanday holatdaligini bildim degan ma'noda ham
Sana he sounded angry. Onu cahil çıkıyorken de tüyüldü. Bana şu lar kıradı. Mental thinking. Yani miyede bacarılırken hareketler bu forget. İsten çıkarıp koymak. Understand. Düşünmek. Know. Bilmek. Ve ahirgisi belongings. Yani tegişlilikler, egelikler desek benimce doğru bo'ladi. Own egelik kılmak, have ege bo'lmak, belong tegişli bo'lmak. Demek, mana shu fe'llar state verbs, holat fe'llari deb atalar ekan. Va ularni, ular haqidagi eng muhim ma'lumot bu biz ularga ing qo'shimchasini hech qachon qo'sha olmaymiz. Bu nima degani? ING qo'shimchasini qo'sha olmaymiz. Bu nima degani? Ya'ni ING qo'shimchasini qo'sha olmaymiz degani biz uni, ya'ni mana shu fe'llarni present continuous, past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous. Mana shu zamonlarda ishlata olmas ekanmiz. Ya'ni masalan deylik, meni tushunyapsizlarmi deb so'ramoqchi bo'lsam, are you understanding me deb ayta olmayman. Mumkin emas. Chunki bu fe'llarga ing qo'shib bo'lmaydi. Ular holat fe'llari, ular davomiylikda ifodalanmaydi. Shuning uchun ing qo'sha olmaganligim the present continuous tense da ishlata olmaganim sababli men ularni faqatgina simple aspektlarida ishlataman. Simple aspekti nima ekanligi esingizda deb o'ylayman. Demak, masalan deylik, siz meni tushunyapsizmi deb so'ramoqchi bo'lsam, do you understand me deb aytishim kerak bo'ladi. Are you understanding esa xato. Yoki masalan siz tushunyapman, sizni tushunyapman demoqchi bo'lsangiz, I am understanding you deb ayta olmaysiz. I understand you deb aytishingiz kerak bo'ladi azizlar. Har bir mavzuda bo'lganidek, aynan bu mavzuimizda ham istisno holatlar bor ekan azizlar. Mana bu yerga e'tibor qilsangiz, ularni yozib qo'ydim. Demak, have, think, live, work fe'llarida biroz istisno bor ekan. Ya'ni ularni biz ba'zi holatlarda ing bilan ishlatishimiz mumkin ekan. Xo'sh, qaysi holatlarda? Keling, ko'rib chiqamiz. To have fe'li, ega bo'lmoq fe'li, own, ya'ni egalik qilmoq ma'nosida keladigan bo'lsa, biz unga hech qachon ing qo'sha olmaymiz. Misol uchun, meni avtomobilim bor demoqchi bo'lsangiz, I'm having a car deb ayta olmaysiz. Ya'ni bu yerda siz bir holatdasiz, ya'ni egalik bo'lish holatidasiz, to'g'rimi? Hech qanday harakatni amalga oshirayotganingiz yo'q. Shuning uchun I'm having a car deb ayta olmaysiz. Lekin bizda mana bunday qotib qolgan iboralar bor. Ya'ni nonushta qilmoq, dush qabul qilmoq, tushlik qilmoq, ovqatlanishga bormoq, kecha uyushtirmoq va hokazo. Mana shunday iboralar aynan mana shu have yordamchi fe'li ishtirokida tuziladi. Ya'ni nonushta qilmoq, have breakfast, tushlik qilmoq, have dinner, kecha uyushtirmoq, have a party, dush qabul qilmoq, have a shower. E'tibor bering, bu yerdagi have o'z ma'nosini yo'qotib qo'ygan. Balki u yonidagi so'zga ma'noni chiqarib berishda yordamlashyapti. Mana shu holatlarda biz mana shu have fe'liga ing qo'shishimiz. Ya'ni uni present continuous, past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous'larda bemalol ishlatishimiz, ya'ni umuman continuous aspektlarida ishlatishimiz mumkin ekan. Misol uchun, o'rtog'im telefon qilib, "What are you doing?" dedi, ya'ni nima qilyapsan deb so'radi. Men esa nonushta qilyapman demoqchi bo'lsam, "I am having breakfast" deb javob berar ekanman.
Keyingi fe'limiz esa think, o'ylamoq. U esa mana bu ro'yxatimizda bor edi. Aynan mana bu mental thinking, ya'ni o'ylash miyada boshda bajariladigan ish harakatlari uchun ifodalanadi. To'g'rimi? Demak, bu yerda esa u istisno holatda kelishi mumkin ekan. Demak, agar think fe'li believe, ya'ni ishonmoq ma'nosida yoki mana shu narsani to'g'ri deb hisoblamoq ma'nosida keladigan bo'lsa, unga siz hech qachon ing qo'sha olmaysiz. Masalan, e'tibor qiling. I think you're right. Ya'ni men hisoblashimcha, men ishonishimcha sen haqsan. You're right. I think you're right. Lekin agar think fe'lini o'z ma'nosida, ya'ni o'ylamoq, o'ylab o'tirmoq ma'nosida ishlatadigan bo'lsak, unga ing qo'shishimiz mumkin. Ya'ni I am thinking about selling my car. I'm thinking about selling my car. Moshinamni sotish haqida o'ylayapman, ya'ni tushunyapman mana shu narsani, tushunyapman, bosh qotiryapman mana shu narsa haqida degan ma'no bo'ladigan bo'lsa, siz albatta ing qo'shishingiz mumkin. Va shunga o'xshash yana live va work fe'llari bor. Lekin ularni qoidasi shundan iboratki, aynan live va work fe'llarida ing qo'shib ishlatasizmi? Ya'ni continuous aspektida ishlatasizmi? Simple aspektida ishlatasizmi? Farqi yo'q. Misol uchun, men bu yerda 3 yildan beri ishlayman degan ma'no bo'ladigan bo'lsa, I've been working here for 3 years. Yoki I have worked here for 3 years desangiz ham hech qanday farq bo'lmaydi. Yoki men bu yerda 5 yildan beri yashayapman. I've been living here for 5 years. I've lived here for 5 years. Bir xil ko'rinishda ishlata verasiz azizlar. Demak, o'ylaymanki, mana bu fe'llarimizni eslab, yodlab olasiz va ularga ing qo'shish mumkin emasligini doimga, forever everga eslab qolasiz va hech qachon ing qo'shmaysiz. Istisno holatlarni esa unutmang azizlar. Agar mavzu tushunarli bo'lsa, doimgidek Telegram kanalimga kirib, o'yga vazifani bajaramiz va albatta izohlarda mavzu tushunarli bo'ldimi yoki yo'q yozib qoldiramiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib, meni xursand qiling azizlar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta subscribe tugmachasini bosib, kanalimda qoling. Va agar qo'ng'iroqchani bosib qo'yadigan bo'lsangiz, har gal yangi video yuklaganimda sizga xabarnoma keladi. O'zingizni ehtiyot qiling. See you next time.